Assalomu alaykum. Bu Ozodlik radiosini Ozod nazar eshittirishi mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi suhbatdoshimiz Turkiyadan siyosatshunos Komilbek Nodirmetov. Komilbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eng so'nggi o'sha Anqaradagi voqealarga bir izoh bersangiz, mana turli fikrlar aytilyapti. Hozir mana shu daqiqalarda aytilishicha 97 kishi olamdan o'tgan, bir 128tami 200 ga yaqin yaralangan bor. Ayni paytda boshqa raqamlar ham aytilyapti. Taraflar bir-birini ayblayapti. Siz nima deya olasiz? Nima bo'lyapti o'zi? O'zi aslida hamma narsa 7-iyundagi saylovlardan keyin boshlandi. 7-iyundagi saylovlarda hukumatda bo'lgan Oq partiya deysak ham bo'ladi. Hukumatda bo'lgan partiya. O'sha Recep Tayyip Erdo'g'on boshchiligidagi partiya. Inqiroz desak yanglish bo'ladi-yu, oz ovoz oldi. Oz ovoz olgandan keyin parlamentdagi ko'pchilik iqtidorni yo'qotdi. Unarligi mutlaq iqtidor, nima deyishadi o'zbekchada? O'zi hukumat qura olmaydigan bo'ldi. Koalitsiya qilish kerak bo'ldi. Asl shundan keyin boshlandi. Bu Oq partiya uchun katta yo'qotish edi. Albatta, ko'p siyosatshunoslar aytadiki, Erdo'g'on bilasiz, prezident bo'lgandan keyin betaraf bo'lish kerak edi. Betaraf bo'lmasdan avvalgi o'zini partiyasini qo'llab-quvvatladi, mitinglar o'tkazdi. U eski partiyasi uchun avval saylov oldidan ovoz talab qildi. Bungacha bo'lgan voqealar ham bor. Haligi 4 ta ministrni noqonuniy ishlar yuzasidan da'vo ochildi, sud ochmoqchi bo'lishdi, lekin bularga juda qattiq qarshilik ko'rsatdi hukumat, Oq partiya o'sha davrda. O'shandan keyin xalq buni sezdi yoki bildi desak ham bo'ladi. Bu Oq partiyani juda ham hech kim bilmaydigan boshqacha ishlari ham borligini qabul qildi. Shundan keyin ovoz tushib ketdi, ya'ni saylovda. Ovozlar tushib ketgan uchun undan keyin Erdo'g'on saylovdan birinchi kuni Turkiya katta bir xato qildi. Bundan keyin mana shunaqa har xil qiyin davrdan o'tamiz. Juda qiyin bo'lishini aytib o'tdi. Buni o'sha kuni balkim tushunmagan bo'lishi mumkin xalq nima deyotganini, lekin mana shundan keyin bo'lgan voqealar, shuning qancha oy o'tdi? 6-7 oy o'tdi. 6-7 oyda bu qanchalik 200 qanchadir inson o'ldi, qanchadir odamlar terror portlashlari bo'ldi, faqat Anqarada emas, boshqa joylarda ham bo'ldi. Bu bunda endi faqat to'g'ridan to'g'ri Oq partiyani yoki Erdo'g'onni aybi yo'q, lekin mana shunday deyishi bilan haligi Turkiyaning ichidagi ba'zi kuchlarga yo'l qo'yib berdi. Ya'ni yo'lni ochdi. Komiljon, mana qarangda, o'sha kurdlarni tamsil qiladigan partiya, Xalqlarning demokratik partiyasi HDPni raisi Salohiddin Damirtosh aytdiki, bu narsada mutlaqo iqtidorni qo'li bor dedi. Erdo'g'onga qaratdi ayblovlarni. Ayni paytda bosh vazir Davuto'g'li aytayaptiki, buning orqasida IŞİD turibdi, terrorchilik amaliyotlari turibdi degan gapni aytayapti. Bu yerda kimning gapida ko'proq jon bor? Endi bilasiz, saylovga ozgina payt qoldi. Shu mana 1 noyabrda, 2 noyabrdan birinchi saylovlar bo'ladi. Saylovga juda oz payt qolgani uchun bu hozir kim kimni ayblasa, o'sha yutadi. Kimga ayb ko'proq tegsa, o'sha ovoz yo'qotadi. Kim qattiqroq baqirsa, o'sha ovoz oladi. Bu turgan gap. Hozir HDP partiyasi Oq partiyani yomonlaydi, chunki HDP ovoz olgan sari, hali 10% ustunda ovoz olsa, Oq partiya yana hukumat tuza olmaydigan nimaga haligi ovoz olib koalitsiya qilishga majbur bo'lib qoladi. Buni Oq partiya xohlamayapti. Oq partiyani maqsadi bitta, HDPni 10% haligi nima deyishadi unga, baraj nima deyishadi o'zbekcha? To'siq. To'siq, 10% to'siqni pastiga olib kelish, bir nima bo'lsa ham, chunki o'zini u pastga kelsa o'zi mutlaq iqtidor bo'ladi. HDP albatta buni bilgani uchun HDP Oq partiyaga aytib tashlaydi, Oq partiya boshqalarga aytib tashlaydi, lekin shuni aytish kerakki, ayb kimda bo'lsa ham, ba'zi bir hozir kim hukumatda, qaysi partiya bo'lsa, shu Anqaradagi xalqni xavfsizligini kim ta'minlaydigan bo'lsa, o'sha so'rim. Ya'ni o'shani aybi bor. Kim bu yerda militsiyani, haligi politsiyani aybi bor, milliy xavfsizlik tizimlarini katta aybi bor, chunki bularni oldindan bilish kerak edi. Bu oldindan ba'zi kimdir uyushtirgan-ku bularni, bilish mumkin edi. Bularni bilolmagan, hozirgi aybni ba'zi bir shu taxminan 60-70% ba'zi hozir kim ministr bo'lsa, kim hukumatda bo'lsa, o'shanday. Lekin ular ham Davuto'g'li aytayaptiki, hozirgi hukumatimiz bu Oq partiya hukumati emas, bu yerda boshqa haligi ministrlar ham bor. HDPni o'zidan ham 2 ta odamni ministr qilib olgandi, ular ham ittifoq qilib ketdi. Aytmoqchiki, Oq partiya hukumatida bo'lmadi bu voqea
demoqchi, o'shatdan nima qilmoqchi, nima deb olib qochmoqchi yani. Lekin ba'zi aybni 180% ba'zi shularda deb bilyapti xalq. Ya'ni siz aytmoqchisizki, o'sha Adolat va Taraqqiyot partiyasi, o'sha Recep Tayyip Erdo'g'on asoslagan partiya, hozirgi kunda iqtidorda bo'lgan partiya vaziyatni qaltis qilgani bois yuzaga chiqdi degan fikrni tushundim sizdan. Lekin mana shu eng kechagi o'sha odamlar o'lgan mitingga qaytsak, bu mitingni g'oyasi urush bo'lmasin degan g'oya edi. Ya'ni bilamizki, Turkiya harbiy kuchlari, Turkiya politsiyasi, Turkiya xavfsizlik kuchlari kurd partizanlariga qarshi urush olib boryapti hozir va mana shu urush to'xtasin degan fikr aytilgan edi. Bu fikrga odamlar qanchalik qo'llab-quvvatlaydi bu fikrni? Ya'ni urush bo'lmasin degan fikrni. PKKga qarshi. Hamma, yo'q, hozir hamma urush bo'lmasin, hamma qo'llab-quvvatlaydi, lekin buni kimni aytganiga qaraydi. U miting asosan kommunistik ya sol ya'ni levi sol oqimdagi tashkilotlarni, partiyalarni, hali bularning ichida sotsialistik partiyasi, kommunistik partiyasi Turkiyani, o'shanga o'xshagan hali ishchilar tuzumlari va hammasi sol fikrlaydigan nimalarni mitingi edi. Xalq sol tomonni yoqtirmaydigan muhofazakor deyishadi, nima dindor xalqlar ham bor. Ular e'tibor bermaydik. Ya'ni kimni aytgani muhim bu yerda. Ha, demak, o'sha kommunistlarni aytgani uchun uncha e'tibor qozonmagan bu fikr. Ha, uncha. Eng so'nggi raqamlar qanaqa? Eng so'nggi raqamlar qanaqa? Bir ko'zga tushdimi? Eng so'nggi raqamlar hozircha shu 96 odam o'lgan, lekin yaralanganlar juda ko'p, nimasi bor, yaralanganlar juda ko'p. Haligi bu son yana ham 100-110 gacha balki chiqishi mumkin. Hozircha aytishyaptiki, bu albatta bundan ko'p deyishyapti. Hozirgi hukumat haligi ovoz yo'qotmaslik uchun saylov oldida bularni hammasini ochiqlamayapti. Hozirgi vaziyat keskin. Hozir endi odamlar ertaga Istanbulda bunaqa voqeani takrorlanmasligiga yoki boshqa shaharlarda, katta shaharlarda bunaqa voqealar bo'lmasligiga hech kim nima qilmay qoldi. Hamma qo'rqib qolgan. Endi O'zbekistonga qaytsak, O'zbekistonda ham bunaqa qattiq bir urush bo'lmayotgan bo'lsa ham paxta kampaniyasi bo'lyapti, paxta safarbarlik kampaniyasi bo'lyapti. Bugun olgan ma'lumotimizga ko'ra G'allarol tumanidagi hokim shtrafnoy batalyon tuzibdi. Qaysiki rahbar paxta planini bajarmasa, o'sha shtrafnoy batalyonga qamab qo'yar ekan. G'allarol tuman bosh vrachi Yusuf Esirgapovni qamab qo'yishgan ekan, keyin qattiq botib yurak xurujidan o'libdi-da, olamdan o'tibdi. Bunga qanaqa munosabat bildirasiz va Turkiyada yani paxta teriladimi? G'aziantep taraflarida paxta terishadi, Xitoyda terishadi paxta. Ular qanday teryapti? Shunaqa safarbarlik bormi? Sizning munosabatingiz? Endi bu O'zbekistondagi bunaqa safarbarlik davlat haligi majburlab yosh bolalarni, studentlarni bunaqa majburlab paxta terdirishi yoki boshqa ishni qildirishi, davlat o'zi qiladigan ishni qildirishi albatta 3-chi dunyo davlatlarida, rivojlanmagan davlatlarda bo'ladigan ahvol va faqat shu diktator boshqaradigan davlatlarda bo'ladigan ahvol, avvalgi SSR paytiga o'xshagan. Endi buni hamma biladi, bu haqda juda ko'p gaplamasagan bo'ladi, lekin Turkiyada ben ba'zan aytib beraman, bunaqa O'zbekistonda shunaqa qilishadi, haligi universitetlar yopiladi, hamma paxtaga ketadi desam hayron qolishadi, unaqa narsa ham bo'lmaganda. Turkiyada albatta unaqa, Turkiyada xususiy bo'lgani uchun bu narsalar bo'lib beriladi. Xo'p, paxtani tersang, davlat aytadiki, mana kilosini shu puldan sendan olaman dedi sezonning oxirida. Shu agar haligi dehqonga to'g'ri keladigan bo'lsa, foyda ko'radigan bo'lsa beradi. Foyda ko'rmaydigan bo'lsa bermaydi, boshqa ish qiladi, tashlab ketadi, Istanbulga ko'chib ketadi. Hech kim majburlay olmaydi, sen buni qilasan, buni qilmaysan deb. Turkiyada mana shunaqa asosan. Shunga qarab davlat ham baho belgilaydi. Biladiki dehqon buni paxta termasligan, paxta ekmasligan mumkin deydi, paxtani sal yuqoriroq qo'yadi. Shu bahona olaman dedi. Kamuljon, mana shu kunlarda AQShdagi Chicago O'zbek Amerika uyushmasi nodavlat notijorat tashkiloti O'zbekistonda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligini 26 yilligi munosabat bilan AQSh va Kanadada yashovchi o'zbek bolalari orasida oltin qalam insonlar tanlovini e'lon qilibdi-da. Mana shu masalaga qanaqa qaraysiz? Tashqaridagi o'zbeklarning farzandlari o'z tilida bir insho yozishi masalasiga sizning fikringiz qanaqa? Masalan, Turkiyada yashayotgan o'zbeklar bor, 30 mingdan ortiq odam Istanbulda yashayapti degan bir ma'lumotlar kelyapti bizaga. Ularning farzandlari unutmayaptimi o'zbek tilini?
Albatta unutyapti. Bizani farzandlarimizdan mana esdan chiqib ketgan faqat turkcha gapiradi. Iso yoza oladimi masalan? Iso o'zining fikrini bir yozma bayon qila oladimi? Yo'q, yo'q, faqat gapira oladigan, lekin yozma bayon qilmaydi. Bu temada o'zbeklarni haligi boshqa davlatlarda bir birlashishi yoki haligi birlashish sustligi bor, zaifligi. Bir faqat osh yegan bilan u bilan ish bitmaydi, chaqirib 5-6 odam osh yeb ketgani bilan bu ish tugamaydi. Haligi bir ideologiya yo'q. Haligi insonlar haligi bitta qanaqadir nima deydi buni? Federatsiyami, haligi dernak deydi turkchasi buni. Nimasi? Uyushma-da o'sha, uyushma. Dernak, uyushma. Uyushmalar tuzib, haligi bayramlarda o'zini san'atini targ'ib qilishni bilmaydi, chunki bu ham to'g'ri tushunish kerak, chunki odamlarni iqtisodiy tomondan juda tashvishda, faqat pul orttirish bilan ovora. Bunaqa narsalar haligi kallasiga kelmasligi ham mumkin. Bu ham bu jarayon ham normal jarayon. Ya'ni siz o'sha qo'llab-quvvatlaysizmi o'sha inshoo yozish taklifini, bu nimani? Chicago O'zbek Amerika uyushmasini. Albatta qo'llab-quvvatlayman. Qani bu Turkiyada ham shunaqa bitta uyushmalar bo'lsa, shunaqa narsalarni organizovat qilishda yaxshi bo'lardi. Endi bilishimizcha mana Komiljon Turkiyada, xususan Istanbulda markaziy osiyoliklarni Suriyaga yetkazib beradigan uyushmalar bor ekan, o'zbeklarni markaziy osiyoliklarni uyushmalari, o'sha juda ko'p ma'lumotlar bor. Mana Moskvada portlash rejalashtirgan markaziy osiyoliklar qo'lga olindi. Moskvani mana Prezidentskiy tumanidagi kvartirada qo'lga olinganlarni ichida shu markaziy osiyoliklar ham bor ekan. Bu narsaga qanaqa qaraysiz? Shu Suriyaga jangari yetkazib berish, shu Turkiyadan o'tayotgan ekan asosan. Chunki Turkiya hukumatı bunga ochiq yo'l qo'yib berdi. Chunki Suriyadagi ba'zi nimalardan foydalandi, o'shaning uchun bu ishga yo'l qo'yib berdi desak ham bo'ladi. Endi asl buni kelib chiqishi baribir ham o'zbeklarning shunaqa bo'lib ketishi, shunaqa radikallashib ketishi, bu O'zbekistondagi islomga qarshi qattiq bosim. Agar bosim bo'lmaganda edi, o'zbeklar bunaqa bo'lmas, bunaqa radikal guruhlarga IShIDga o'xshagan qo'shilib ketmasdi. Shu necha yildan beri, hozir 10-15 yillardan beri mana shu bosim bor bizlarda. Namoz o'qiganini olib haligi nima qilaversang, qamoqqa otsa, bunga qo'shilding, unga qo'shilding, ochiq undan keyin majbur odamlar nima qiladi? Boradi, chiqib ketadi O'zbekistondan yo Afg'onistonga qochadi-da. Haligi reaksiya, bunga qattiq reaksiya berish uchun qo'liga qurol olib, "Men seni Karim, men seni yo'qotaman" deb shunaqa nima ideologiya bilan yashaydi. Karimni yo'qotaman demayapti ular. Asad yo'qotaman deyapti. O'sha Pokistondagi kufr hukumatini. Shunaqa bularga ko'ra, ha, kofirlar bular hammasi deydi. Men bu ham Asad ham kofir deydi, bu ham kofir deydi, bosuvradi hammasi. Shuning asl qattiq bosimni o'rniga bizlarda soft islom nima deydi u? Yumshoq islomni targ'ib qilish kerak edi uni o'rniga, lekin bizlarda u targ'ib bo'lmadi. Tamoman nima qilib tashlashdi? Taqiqlab tashlashdi. Faqat ba'zi yerlarda xo'ja ko'rdim uchun nima masjid ochib qo'yildi. Men shunaqa deb o'ylayman. Rahmat, Komiljon Nodirmatovni ozod nazari edi. Katta rahmat sizga, sog' bo'ling. Rahmat.